kilimi 150 ming chiqadi. Endi bu bog'ni qilguncha o'rmonchilik idorasi shu ko'chatlarni haqsiz berganmi? Texnik jihatdan bo'lsin, tushlash, sug'urish, parvarish qilish hammada haqsiz yordam qilib kelyapti. Shu asosda men hozir bultur Mostin shu 7000 ko'y atrofida kirim qildim. Mushlarmi shu o'rmonchilik idorasiga yaxshi meni yetaklab shu dori urish bo'lsin, parvarish qilish bo'lsin, mushlarning yordamiga shu kirimni qildim. Men bu narsaga endi taqam ko'lamni kengaytirib